Bismillahirrahmanirrahim. Hamma Uzbek birodarlarimga assalomu alaykum va rahmatulloh. Men Ahmadulloh Nazariy, Quyosh xayriya tashkiloti Qunduz viloyati vakiliman. Bugun 6 September 2021-yil. Bu Afg'oniston Qunduz viloyati Amarxil qishlog'iga Lif xayriya tashkiloti, Quyosh xayriya tashkiloti yordam bilan bu quduqni bugun tuzatganmiz. Bu quduqqa moliya baxshiga yordam bergan Aziza G'afur, Muinniso Siddiq, Firuza G'ulom, Dilorom Nuriddin, Fazilat Mahriddin, Maryam avlodining adına qazganmiz. Alloh qabul qilsin. Suqidim bu qishloqqa qazilma sababli inshaalloh bu qishloqqa hayot surayotgan afg'on soydoshlarimizning suv ehtiyojlari inshaalloh bir taraf bo'ldi. Bular inshaalloh sizlar haqlaringizda duo qiladilar. Bu arada Aziza G'afurdan, Muinniso Sodiq, Firuza G'ulom, Dilorom Nuriddin, Fazilat Mahriddin, Maryam avlodi didan ko'p tashakkurlik qilamiz va Alloh suv sadaqalaringizni inshaalloh o'z dargohingizda qabul qilsin. Va Lif xayriya tashkilotidan va bu o'rtada Quyosh xayriya tashkilotining korrespondentlaridan ke bu borasida ko'p hamkorlik qilib zahmat chektilar, ulardan ko'p tashakkurlik qilamiz. Inshaalloh rahmat sizlardan, amon yashang. Bu suv qudug'imiz Lif xayriya tashkiloti tomonidan 213-lamchi suv qudug'imiz Afg'onistonda Qunduz viloyati Amarxil qishlog'iga urganmiz. İnşallah Allah sadakalarınızı kabul kılsın. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyetuhan nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merziyye fadkhuli fi ibadi ve dkhuli cenneti. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin ve'lhamdülillahi rabbil alamin. Amin elhamdülillahi rabbil alamin ve lakibatul muttaqin. Ve salatu vesselamu ala rasulihi Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahumme rabbena taqabbal minna innaka entes semiul alim. Ve sallallahu teala ala hayril halqi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn bi rahmetike.